shu botirdan pul olib gapirding degan gapi mani yuragimni teshib o'tib ketdi. Shu ikki o'g'il o'ylash kerak edi, to'xta. To'xtab tur, u akam bo'lishi mumkin, o'zi ham biladi buni. O'zlari ham biladi. Halimjon ukalari bir u tomonda gapiradi, bir bu tomonda gapiradi. Ya bunaqa emas sen. Sanaqalarni orqasiga cho'p tiqib xo'rasqan qilib sotish kerak bozorda. Agar birov olsa, haqiqat oldida tan berish kerak. Nikohga o'tgan, u nikohsiz sherik yaqinlashadi ham bo'lamasdi. Juda islomni qattiq ushagan bola edi u bola. Haqoratomuz gaplarni eshitgandan keyin nimaga xafa bo'lmaysan? Men osmondan olib gapirganim yo'q. Baland pastni ko'rsin deya ko'z yaratgan. Keyin bilib bilmay xato ishni qilib qo'ysa, nomus ichra qizarsin deb yuz yaratgan. Sherali jo'rayibdi. Bolasi botir ekanligi isbotlandi. Global TV. Qadrli hamyurtlar, sizlar uchun Darvoza 25 komandasining 5 yil kafolatga ega hamyonbop va yuqori sifatga ega bo'lgan darvozalarni tavsiya qilamiz. Darvoza 25 komandasi O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish va o'rnatib berish xizmatlarini bepul amalga oshiradi. Sizlarga kvadrat metri 500 ming so'mdan 2 million so'mgacha bo'lgan temir darvozalar kerak bo'lsa, quyidagi raqamlarga aloqaga chiqishingiz mumkin. Darvoza 25 komandasini Telegram manzili video ostida bo'ladi. O'zchi avval yotavorlarimiz 7 ulcha bitta keskin ekanda naqlni. To'g'ri gap tuqqaning yoqmaydi. Qanday chiroyli gap ekan. Men o'zim ovozini ham yaxshi ko'raman. O'ziga ham hurmatim cheksiz. Shu menga telefon qilib, xalqimiz ham sevimli san'atkori, shu botirdan pul olib gapirding degan gapi mani yuragimni teshib o'tib ketdi. Yo'q. Men Botirjonga qarab qolgan joyim yo'q. Mana o'zim mana shu teatrda 55 yil bo'ldi mana kelganimga. Men xalq artisti unvonini olganman. Avvalgi prezidentimizdan, hozirgi prezidentimizdan davlat mukofotlarini olganman. 8 yildan beri institutda dars beraman. Xo'sh. Oxirgi paytda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan yoshlar murabbiysi degan faxriy unvonni berdi prezidentimiz. Professor unvonini oldim. Bu o'zicha pul bilan bo'layotgan ish emasmi? Bu o'sha talabalarga haqiqatni gapir deyman. Birovga hurmatingni yo'qotmagin deyman. Kattaga hurmatda bo'lgin, kichikka izzatda bo'lgin deyman. Buni gapirib kelaman. Endi qarang. O'shundan keyin shunaqa absalam pir bo'ldi mana o'sha san'atkordan. Buni endi o'zim bilaman. O'zim bilaman. Necha yilga qadrdon rishtalar chokidan so'kilib ketdi. Shu yaxshimidi mana shunaqa narsalarni gapirish? O'ylab gapirish kerak-da. O'ylab gapirish kerak. Kim bilan gaplashyapman? Kimga qo'ng'iroq qilyapman? Shu gapni gapirsam bo'ladimi yo bo'lmaydimi deb mulohaza qilib turib, undan keyin gapirish kerak-da. To'g'rimi? Endi uni qarang. Dam olyapman Sharxonda, Andijonda, o'zimning qishlog'imda, suv bo'yida. Shu bittasi olib kelib qoldi. Tojikcha aksent bilan bir kal odam Erkin Komilov gapiribdi. Men u odamni nomini ham tilga olmayman dedim. Haqoratomuz gaplarni eshitgandan keyin nimaga xafa bo'lmaysan? Men osmondan olib gapirganim yo'q. Men juda yaxshi bilaman nima deyotganimni, juda yaxshi bilaman. Zulxumor bilan Botirning onasi bilan juda yaqin bo'lganman men. Hozir bu gapimni millionlab odamlar eshitadi. Shu jumladan o'sha menga gapirgan odamim eshitadi shuni. Men gapirsam buni ustidan qiybat qilganday bo'lmasin deb hozir buni qavs ichiga solib, Xitoy qog'oziga o'rab beryapman. Ana undan keyin o'sha qiz hurmatini biladi. Kimga nisbatan qanday gap gapirishini.
Ben bu tiyatroda işleyeyim diye 55 yıl oldu. Büyük sanatkarlarını kolda işleyeyim ben. Ben yaş bala yemez mi? Buranın yapıları işle kıladığım bala yemez mi ben? Lakin ben bilemem ki bu hali yanda o şey yaptan ki ben yapırdım ki şu üç iki ülke bulup bir bulup bir bulup ha? Bir bulup başı halklar dostu gide konsert koyuşa iki ay geçe adam çıkar dedim. Ne makalde birbirine aburusunu tuttu. Yakşı iş bulmadı da şurada. Doğru mu? Ha onu sen kattan bilesen. Batı tokulganda sallar yok edin ki o. Yok edin ki o. Akır Batır'ın akası bu gallerinde onda başka yapıdı. Ha Batır'ı ülkesen ki o sallar o. On geçe atan ne makalde. O'zi biladi u bolalar tug'ilgandan keyin mana shunaqaman deb axborot bermaydi padari buzurki bor. O'zi biladi. Lekin bu nikohlab olingan ayoli u. Nikohga o'tgan u nikohsiz sher yaqinlashadi ham bola emasdi. Juda islomni qattiq ushlagan bola edi u bola. Alloh rahmat qilsin. Nima kerak bor bunga bunaqangi tuhmatlarni yozirish sherga. Sherda ardoqli san'atkor. Bu butun turon mamlakati deb katta obro'ga ega bo'lgan san'atkor Sherali Jo'rayev kichkina odam emasmi? Bunaqa Sherali Jo'rayevga o'xshagan san'atkorlarga tabiat har doim homilador bo'layotgani yo'q. Yo'q. Sözni tanlashda ayting. Shoirning so'zini tanlab, joyiga qo'yib, har bitta so'zni ohang bilan xalqni qulog'iga quyib qo'yadigan qilib ashula aytish hamari qo'ldan kelmayapti-ku. Xalqni larzaga keltiryapti-ku, qalbini larzaga keltirgan san'atkorga shu ikki o'g'il o'ylash kerak edi, to'xta. To'xtab tur, u akam bo'lishi mumkin. O'zi ham biladi buni. O'zlari ham biladi. İçiden biledi, yüzde yakışı biledi. Peki etkisi mi yaptı? Etkisi mi yaptı? Onlardan korku yapıldı böyle. Ha? Onlardan korku etkisi mi yaptı? Şimdi onu Allah korup durdu. Ama biledi. Kimden korkup alakalı yerlerini biledi. Üniversite birinci kursta Cura yapıldı. Batır'ın familiyası Cura yapıldı. Kedi ülke yapıp Batır'ın keyin qistoqga olgan tarsaki ham yegan keyin yana odam borganda u do'konga aytganki mana shunaqa meni haqorat qildi mana urdi degandan keyin oradan bir yil o'tganda yana borganda do'kon ruxsat bermagan bir marta jo'natdik kaltak yeb keldi Botir yo bormasa bo'lmaydi juda sarul ish deganda lekin o'zini hali starsta bolani qo'shib bergan u borib sherda olib jigulida uzoq toshkentdan betonkadan o'tib o'sha yerda siz tushib turing degan bola hayot hozir tushgan tushganda endi familiyani o'zgartirgan degan nimaga dada degan hammasini eshitgan u eshitib turgan yo shunaqa bo'lib qoldi keyin tushunarsan bolam degan boshqa gaplar bo'lgan u to'g'rimi Endi bitta judayam fikrimizni sayozligi shundaki mana anaqalarda o'tib tavba qildim tavba nimani tanishyapmiz dedim axir Botir Sherni o'g'li-ku biz bunga guvohmiz-ku axir eshitganmiz u yoq bu yoqdan Zulxumorga uylandi undan homilador degan undan tashqari ham eshitganmiz atrofdan Farhod degan yigit bo'lgan Lachali Milisa, uni Tohir juda yaxshi biladi. U yigit ham o'lib ketdi. Bo'lsam bir alla gapirardim shu. Tez-tez telefonlashib turardik. Telefon qilib, Erkin aka, Farhodiy, qalaysiz? Dam yangilik bor dedi. Xo'sh, desam sher farzand ko'rdi. Otini Botir qo'ydi degan. U ham o'lib ketdi endi. Kimga takazzur qilasiz bu gapni? Kimga ayta olasiz shuni? Lekin haqiqatda aytib qo'yish kerak-ku. Tabriklaymiz, tabriklaymiz degan. Mashaqa ishlar bo'lgan, mana gaplar bo'lgan. Endi men bitta narsa hayron qolamanki, hech keragi yo'q edi shunaqa narsalarni. Hech kimga keragi yo'q edi.
haqni oldiga olib chiqib uydagi bunaqa valakidalarni u yoqqa olib chiqishdi. Hech kimga kerak yo'q edi. Hech bo'lmasa Sherali og'anim o'sha yerda ruhiyati tinch yotish kerak edi. To'g'ri, kimdandir qo'rqqan, bilamiz uni ham. Kimdandir hayiqib, oila buzilib ketmasligi shani bilan aytgan. Unda ham bir odam, bir bola meni ashullama aytib yurganligi uchun meni otasi durman. Yo'q, men 40 yoshda farzand ko'rganman. Uni botir deb ham aytmagan unda. Botir degan so'z chiqmas sherda og'zidan. Bir bola degan. Mani o'g'lim bo'lsa, birodarlar, men 40 yoshda farzand ko'rganman degan so'zlarni gapirgan. Hali botir degan bir bola degan emas, deya. Endi odamlar endi buni boshqacha qildi. Ha, o'sha sherni yo'li aytayotgani uchun xalq darrov bildiki, botirni aytyapti. O'sha farzandni aytyapti-da, deb Andijon ozgina xafa bo'lgan joylari ham bor. O'zini bolasini haromi dedi, mashaqqa dedi. Endi qarang-da endi. Endi haligi Halimjon ukalari bir u tomonda gapiradi, bir bu tomonda gapiradi. Ya bunaqa emas endi. Nima kerak bor? Akanni ruhiyatini chirqlatib nima kerak bor? O'lgan odamni alqash deyishga nima haqqi bor u? Uni Alloh biladi. Kimligini yaratgan egamdan boshqa hech kim bilmaydi bu narsalarni. Hammasi yaratgani o'zining qo'lida. Bu dunyo Allohning qo'lida. Tamam. Boshqa gap yo'q. Men bilardim shunaqa bo'lishini. Men sezganman shunaqa bo'lishini. Agar bolasi emas ekan deganda unda bilmayman. Qanaqa ahvolga tushardim uni men bilmayman. Lekin men yuragimdan ichimdan ruhiyatim sezgan. U paytda endi o jo'raya dedim. Botir bilan uchrashib qolayman. Stadiondan chiqib kelyapman Andijonda. Ochiq stadionda atrofi hovuz shunaqa Andijonda shunaqa men gapir bo'lib gapimni chiqib kelyotdim. Botir chiqib ketdi, kirib kelyotdi. Endi men o'tib ketyapti. O jo'raya dedim. Jabunchalik emas, so'rash. Yo, yerga ko'rmay qopman deb quchoqlashib so'rashgan men bilan. Omadingiz bersin deganman. Shu otangga o'xshab iloyim el yurtga taniqli ajoyib san'atkor bor. O'shanga duo qilaman mana shu bolani yo'lda. U qatdan olaman men bo'lmasam bu narsalarni. Men agar kecha tug'ilgan bola bo'lsam ekan buni aytmasam, ayt bilib turib aytmaslik ham gunoh hisoblanadi. Bilib turib aytmaslik. Yolg'on guvoh berish ham eng dahshatli gunoh hisoblanadi. Endi buni aytsam endi bular ham dahshatli shundaki men Botirdan pul olmishman. Bu ahmoqona fikr-ku. Men birodan pul olib gapiradigan bo'lib qoldim. Shunaqa bo'lib qoldim. Endi u yari hali Erkin Komilov. Men uni otini ham aytishni istamayman. Ha sen kimsan? Ha? Sanaqalarni orqasiga cho'p tiqib xo'rasqan qilib sotish kerak bozorda. Agar birov olsa, qo'liga olsa. O'shunda men Andijonda shunaqa qattiq xafa bo'ldim. Kim bu? Qo'rqmasdan mana sha'nimga bunaqa gaplar gapirgan dedim. Kimsan o'zi dedim. Shunaqa xafa bo'ldim, shunaqa qattiq xafa bo'ldim. Undan keyin uni qanaqadir bir milasi ham qo'yibdi endi odamlar uni nomini bir balo ham deb qo'ygan. A? A, ana. O'sha odam haqida. Ko'rdingizmi? Ustoz, mana so'nggi sud qarorini aka-uka Jo'rayevlar nega deb tan olgisi yo'q. Mana hozirgina Zohir Shohdan intervyusi chiqib keldi. Endi bu yigitlarga nima deb nasihat qilgan bo'lardi? Endi tan berish kerak. Haqiqat oldida tan berish kerak. Ikki o'g'il haqiqat oldida tan berish kerak. Ha, biz noto'g'ri eshitgan ekanmiz kimlardandir. Bu haqiqat ekan.
tan berish kerak-da. Agar men shu ikki o'g'ilni orasida bo'lsam, borib bag'riga bosib, pichoqlab, o'pib, aka deb u yuzidan bu yuzidan o'pib, iroq bir hozirgichilar bo'lishga harakat qilardim. Botirga hech narsa kerak emas bu. Bularni moli bulki kerak emas, o'ziga yetarli bu bola. Haqiqatdan ham nima kerak botirga? Hech narsa kerak emas. Faqat onani sha'ni uchun gapirdi buni. Onani sha'ni uchun. U yo'l-yo'lakay bo'lib qolgan bola ekanmanda deb xalqlar shunaqa deb o'ylamasin, million xalq deb shuning uchun onani sha'ni uchun ruhi uchun farzand kuydim. Oxiri shuni tagiga yetdi. Haqiqat bor ekan. Mana haqiqat bor ekan-ku, azizlarim, haqiqat bor ekan. Sherali Jo'rayevdi bolasi Botir ekanligi isbotlandi. Bu qonun tomonidan isbotlandi. Endi qonunga hech kim qarshi chiqa olmaydi. Mayli, bizning gaplarimizga qarshi chiqishi mumkindir. Lekin qonun oldida hamma mas'ul. Tan berish kerak qonunga. Haqiqat yuzga chiqdi. Allohga behisob shukrlar keltiraman. Do'stingiz Tohir aka bilan birga hech akikalar o'rtasiga tushib ittifoq qilib qo'yishga urinmadingizmi? Yo'q. Mana endi eshitdi-yu. Endi buni Tohir harakat qiladi. Tohir harakat qiladi. Mana ham harakat qilaman qo'limdan kelganicha. Endi ja bula katta zay bo'lib hali biz ham silta bor bo'lsa. Endi bunday o'ylaganingizda bu tomon ham bor-da. Qarshi tomon ham bor. Ha? O'zimni bo'lganda Shohjahon bilan Zohir Shohov munosabatingiz qanaqa ular bilan? Bordi keldi qanday deb? Yo'q, bordi keldi yaxshi. Ha, men bilan quchoqlashib ko'rishadi, men bilan juda yaxshi. Juda ham yaxshi. Bu tomondan menga gapirgan emas, gapirishga haqqi ham yo'q. Avvalan bor. Menga nasihat qilishga ularning haqqi yo'q, ikkalasining ham. Mana Botir qaysi bir to'yda o'tiruvdim. Menimcha Og'abek Sobirov Tojikiston xalq artisti unvonini olganda o'tiruvdik, taklif qildi, bordim, davrani ochdim, kelib o'tiruvdim, kirib so'rabdi Erkin Komilov, keldimi? Ha, shu yerda chaqiraymiz. Yo'q, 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 chaqirmang. Men o'zim ashulani aytib oldiga boraman debdi. Ashulani aytib to'rda o'tirdim men. Yurib kirib men bilan quchoqlashib ko'rishdi. Rahmat sizga, dedim. Aytdim, rahmatni aytmay haqiqatni gapirdim, Botir, dedim. Bu haqiqat, rahmat aytishingga hojat yo'q, dedim. Ancha gaplashib o'tirdik, chiqib ketdi. O'sha endi to'rida o'sha menga qo'ng'iroq qilganlar ham o'tirgan ekan. Va ularni ko'rganim yo'q. Shunday o'tirib, men ham xayr xush qilib chiqib ketdim. Bugun mana Sherali Jo'rayev agar tirik bo'lganda, yoningizda bo'lganda nima degan bo'lardi sizga? Agar tirik bo'lganda bu gaplar bo'lmasdi. Bular bunaqa narsalar bo'lmasdi. Sherali bilan juda ko'p marotaba telefonda gaplashardik. She'riy g'azallar. Men juda ko'p she'r bilamanda, she'rlar o'qib berardim. Soatlab gaplashganman. Bir marta Andijondaman, Toshkentda u, men u yerga syomkada edim. Telefon qildi. Qayimjon Shokir degan shogirdim bor Andijon teatrida. U ham o'tiruvdi. Men aytdim, "Sher" dedim. "Ja oshirvarding" dedim. "Bir soatdan oshayapti. Bu mobilda gaplashyapman. Bu hammasi pul turadi" dedim. Desam, "A sizga nima pul?" dedi. Men aytdim, "Men to'yga yurmayman" dedim. "Yurmay qo'yganman to'yga" dedim. O'chirib qo'ydim. Yana qo'ng'iroq qildi. Yana bir soat gaplashdik. She'rni yaxshi ko'rardi. G'azallar, davoyi g'azallari, fuzuliy g'azallari, she'rlar. Men tutilmagan she'rlarni yodlaymanda, hozir ham xazinamda bor unaqa narsalar. Endi keling. Xalqat bizga e'tiborini xo'p qaratgan, yana boshsiz qolmasin deb bosh yaratgan.
xilqat bizga e'tiborni xo'p qaratgan, boshi bo'sh bo'lmasin deb ong yaratgan. Baland pastni ko'rsin deya ko'z yaratgan. Keyin bilib bilmay xato ishni qilib qo'ysa, nomus ichra qizarsin deb yuz yaratgan. Yuzuk qizarganlar darhol qo'lni bekitadi yoki ro'mol tutadi. Lekin vijdonni ora yashirib olmaydi. Azizlar, mayli uchalasi ham yaxshi san'atkor bo'lib xalqimizni dilidan tilidan joy olib kelyapti. Uchalasi ham ittifoq bo'lib yarashib quchoqlashib konsert bersachi, man iymonim komil uchalasini obro'yi yanayam balandlarga ko'tariladi. Agar Botirga yana husumat qilib uy qiladigan bo'lsa, ikkalasini obro'yi sekin yo'q bo'lib ketadi. Sen bashang libosga xirs qo'ygan banda, men faqir zotmen, egilmadan janda, ammo ikkimiz ham oxirat tomon baribir ketkimiz bir xil kafanda deydi. Man masalash keragi yo'q. Bir maysa daraxtga shivirlab dedi, yerga boq, ildizing qurtlar yedi. Yonimda yig'lagan shu g'arib to'nka kecha sening kabi kirilgan edi deydi. Manmanlik, kibr, cho'ntakni pulga to'ldirish, qasrlarda yashash, bu kibr bir kuni oxiri xor qiladi. Hammasini tashab u yoqqa yaxshi amallarni olib ketamiz. Yaxshi amallarni, boyliklar hammasi qolib ketadi. Yaxshi amallar bo'ladi. Yaxshi amallar qilaylik. Aynanib ketay ukalarim, aynanib ketay o'g'illarim. Mana iltimosim shu. Yana mana o'sha qora o'qiganlarini ijtimoiy tarmoqda eshitib qoldim, o'qidim ham. Menga nisbatan hurmatinglar uchun cheksiz minnatdorchilik bildiraman. Omon bo'linglar. Rahmat. Salomat bo'linglar. Haqiqatni gapirdim xalos. Osmondan olib gapirganim yo'q azizlar. Sizlarga rahmat. To'g'ri tushunganingiz uchun ming marta rahmat. Omon bo'linglar.